Jizzaxda Zil va Nexia 3 avtomashinalar o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Oqibatda bir nafar yo'lovchi halok bo'lgan. 19 may kuni soat 16:30 larda Paxtakor tumani hududidan o'tgan Jizzax Paxtakor Do'stlik Gagarin 4R35 avtomobil yo'lda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida bir nafar yo'lovchi halok bo'ldi. Bu haqda Jizzax viloyati ichki ishlar bo'limi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha 41 yoshli haydovchi boshqaruvida bo'lgan Nexia 3 Jizzax Gagarin yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotganda shu yo'nalishda o'zidan oldin harakatlanib ketayotgan Zil 130 yuk avtomashinasiga urilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Avariya oqibatida Nexia 3 salonida bo'lgan yo'lovchi turli tan jarohatlari olgan. Ko'rsatilgan muolajalarga qaramay shifoxonada vafot etgan. Ta'kidlanishicha yo'l transport hodisasi yuk avtomobili chapga manyovrni amalga oshirayotgan vaqtda orqa tomondan harakatlanib kelayotgan Nexia 3 uning orta kuzov qismiga kelib urilgan. Nexia avtomobilining tormoz izi salkam 45 metrni tashkil etmoqda. Bu esa transport vositasining tezligi o'ta yuqori bo'lganidan dalolat beradi, deydi viloyat ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi boshlig'i katta inspektor Erkin Ochilov. Ayni damda Buxoro va Navoiy viloyatlarida qumli chang bo'ronlari kuzatilmoqda. Respublikamizning barcha viloyatlarida ushbu hodisa kuzatilishi ehtimoli bor. Shuning uchun aholimizdan vahimaga tushmaslik va kerakli chora-tadbirlarni ko'rib qolishini so'rab qolamiz. Mana chaqiruvni. Biz uni topdik. Biz uni ushladik. Mona shahrimiz. Mona shahar. Yaxta. Hozir o'zimizdan qo'p ketamiz, sizlarga. Sizlarga aylandik.